Kutilmaganda prezident bilan uchrashgan aholi nima sababdan qishda duch kelayotgan muammolarni aytmadi. Prezident meni tuyg'igan bilib kelyapti, o'zimcha hazillashib. Prezident bilan uchrashuvdan oldin odamlarning maxsus tayyorlashi haqida prezident nimalarni biladi? Endi mayli sizlar tayyorgarlik qilgan va hokazo. Prezident kelib ketganidan so'ng ochiq gapirgan odamlarga bosim bo'lishi mumkinmi? Bosim o'tkazadi deb endi o'ylaydigan vaziyat bo'lmadi. Farg'ona viloyatiga tashrifining ikkinchi kuni Shavkat Mirziyoyev kutilmaganda yo'nalishni o'zgartirib, Farg'ona shahridagi eng sharoiti og'ir deb ko'rilgan Shodiyona mahallasiga keldi. Kutilmagan uchrashuvdan odamlar hayrati va xursandchiligini yashirmadi. Kimdir prezidentni to'yiga taklif qilgan bo'lsa, yana kimdir bolasi uni tushida ko'rganini aytdi. Meni tuyg'igan bilib kelyapti, o'zimcha hazillashib. Xudoga nola. To'y qachon bo'ladi? Ertaga. Qayerda bo'ladi? To'yxonasida. Voy, o'g'lim, sizni tushingizga ko'radi. Uni bizdan ko'rib, mana uchida xursand bo'lib ketdim, rahmat. Prezident Shavkat Mirziyoyev viloyat hokimiga to'yini nishonlayotgan va o'zi bilan esdalik uchun rasmga tushgan ayollarga prezident nomidan sovg'a berishni topshirdi. Davlat rahbarining kutilmaganda Shodiyona mahallasiga yo'l olishi internetda bahsu munozaralarni keltirib chiqardi. Qarab turdim, ichida birovi svetimiz o'chadi yoki boshqa bir muammoimiz bor deb aytmadi. Nima dardi bo'lsa sizga aytadi, menga aytadi. Prezidentni o'zi borsa jim, yaxshi yashashni, yaxshi bir jamiyatni qurishni istaydigan odam muammosini bizga emas, rahbarga aytmaydimi deb yozadi Facebookdan Ilhom Fayzullayev. Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lib saylangach kutilmaganda odamlar bilan uchrashuvi birinchi bor uchrayotgani yo'q. O'zbekistonda fuqarolarni prezident bilan uchrashuvda nimani aytish yoki aytmaslik borasida oldindan maxsus tayyorlashadi. Buni Mirziyoyevning o'zi ham ta'kidladi. Umuman mana sizlar endi mayli sizlar tayyorgarlik qilgan va hokazo amalda sal bir narsa o'zgarganini sezyapsizmi yo'q? Farg'onadan jurnalist Sharifa Murodning aytishicha, prezident bilan uchrashuv kutilmaganda bo'lgani uchun ham Shodiyona mahallasidagi ayollar qishda duch kelayotgan gaz va chiroq muammosini gapirmagan. Odamlarda shunaqangi, tabiatida bor narsa, kutilmagan narsani ko'rganda odam hayajonlanib qoladi-da, aytmoqchi bo'lgan fikrlari ham bir xil payt esdan chiqib ketib qoladi. Ular hech qachon prezident bizni keladi deb o'ylamagan. O'shaning uchun ular bu narsaga tayyor bo'lmagan. Agar hech bo'lmaganda hammani ongida shunaqa narsa paydo bo'lib qolganda bizda prezident faqat tayyorlangan joylarga boradi, faqat tayyorlangan odamlar bilan gaplashadi, bizni oldimizga hech qachon kelmaydi va bizning muammomizni eshitmaydi degan fikr bizni ongimizni ostiga ham o'rnashib ketgan. Yana bizda shunaqangi narsa mentalitet deymizmi buni yo o'zbekchilik deymizmi? Hech qachon biz poshsho bilan yuzma-yuz kelganimizda o'zimizni muammolarimizni, o'zimizni dardlarimizni aytish odobdan emas deb o'ylaydigan bo'lib qolganmiz. Men ham hozir aytayapmanki, agar men prezident bilan ko'rishganimda mana masalalarni aytardim, undaqa muammolar bor edi deyapman. Lekin hozir o'zim ham bilmayman. Agar haqiqatan ham prezident meni oldimga kutilmaganda kelib qolganda, men unga nima deb deyishim kerakligini. Mahalliy aholi aytmagan bo'lsa-da, Shavkat Mirziyoyev gaz, chiroq va yo'l muammosi borligini e'tirof etgan va unga yechim topish choralari borligini gapirgan. Sizlarga ham mana Shodiyona mahallasini ertangi kuni yo'llarini asfalti, sveti, gazi shuni bir qandaydir boshqacha tarzda qilmoqchimiz. Shuning uchun mana shu o'zim aynalib yuribman. Rahmat. Ayrim kuzatuvchilar odamlarda mahalliy boshqaruv organlariga nisbatan qo'rquv bo'lgani uchun hamda prezident kelib ketgach bosimga uchrashini bilgani uchun ham Mirziyoyevga ma'lum bo'lib turgan muammolar haqida so'z ochmaganini aytadi. Ammo farg'onalik jurnalist Sharifa Murod odamlarda bunday andisha yoki qo'rquv bor degan farazni rad qiladi. Agar men shu muammoni gapirsam, menga bosim o'tkazadi deb endi o'ylaydigan vaziyat bo'lmadi menimcha. Lekin agar mabodo bo'lgan taqdirda ham u ayollar masalan mansabini yo'qotishdan qo'rqmaydi yoki bo'lmasam qanaqadir bir biznesini yo'qotishdan qo'rqmaydi ular. Bizda faqatgina mansabdorlar prezidentga muammolarni ro'y-rost ayta olmaydi, chunki ular mansabini yo'qotishdan qo'rqadi. Bu ayollarda faqatgina hayajon kuchli bo'lgan, u
hokimdan, shahar hokimidan yoki bo'lmasam shahar ichki ishlar bo'limini boshlig'idan yo viloyat ichki ishlar bo'limi yoki viloyat hokimidan qo'rquv bo'lmagan u ayollarda. Sharifa Murodning aytishicha, Mirziyoyev o'tkazgan yig'ilishda u Buvayda tumanidan telekoprik orqali qatnashib ishtirok etgan. Jurnalist agar so'z berilganda ommaviy axborot vositalari xodimlari duch kelayotgan muammolarni aytishni maqsad qilib o'tirganini aytadi. Biroq unga so'z berilmagan.